Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, parrandish qozlari, kanalimiz a'zolari va kanalimiz mehmonlari. Bugun biz, ya'ni Big 6 bilan shug'ullanadigan O'zbekistonda birinchi qo'l akamizni fermalariga keldik, ya'ni Humo parrandi biznesi. Ya'ni bugun video davomida xudo xolisa bo'lar chiroyli qilib ma'lumotlarni, boqish jarayoni, narx-navosi, manzillar hammasi haqida to'liq ma'lumotlarni egalari bilan gaplashib, sizlar uchun yoritib boramiz. Va bularni bir kunlikda xudo xolisa 50 kunlik, 60 kunlikgacha sotuvda bo'ladi. Bemalol pastki nomerlarga egalariga aloqaga chiqib turib olishingiz mumkin. Chiroyli qilib ma'lumotlarni biz egalari bilan birga sizlar uchun yoritib boramiz. Bo'lmasam biz videoni boshladik. Humo parrandi biznesini 6 yillik tajribasiga ega bo'lgan Asliddin akamiz bilan bugun endi sizlarga chiroyli ma'lumotlarni video davomida aytib o'tamiz. Akamizga asosiy bilan tayyorlagan savollarimizni berib boramiz. Ya'ni 7 yillik, 6 yillik tajribalari bor. Xudo xolisa hamma ma'lumotlarni bugun aytib o'tishadi. Birinchi navbatda manzil va avion bilan, yillik avionlar bilan tanishtirib o'tsangiz, ya'ni qanaqa holatda parvarish qilinyapti? Avvalambor assalomu alaykum YouTube kanali kuzatuvchilari va hurmatli obunachilari, Daromad TVni podpischilari, kuzatuvchilari, hammalaringga sog'lik, salomatlik, ro'za oyida charchab qolmaslikni, ro'za oyida nimaga niyat qilgan bo'lsanglar, nimaga Xudodan so'rayotgan bo'lsanglar, avvalambor Alloh taolo bersin. Big 6 yo'nalishi bo'yicha 2018-yildan beri faoliyat yuritib kelamiz. O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyatga tuxumi birinchi kunlikdan to 40 kunlik, 50 kungacha bo'lgan holatdagi jo'jalarni vaksinalari bilan, tumshuq tojlari bilan kesib, tayyor qilib beradigan Humo parranda biznes hisoblanadi. To'g'rima-to'g'ri Fransiya davlati bilan ishlaymiz. Fransiya davlatidan tuxumini olib kelib 28 kun deganda inkubatsion asosida inkubatorda ochirib, 28 kun o'tganda tuxumlarimiz ochilishi jarayonlari bilan Big 6 yo'nalishida faoliyat yuritib kelamiz. Big 6 yo'nalishida 2018-yildan hozirgacha faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsak, mana 6 yil, 7 yil hisobini olgan holatda stajga egamiz. Birinchi kundan to 10 kun, 20 kun, 30 kunga, 40 kungacha o'tgan holatda hammasini sexlar qanaqa holatda tayyorlanishi, qanaqangi sharoitda boqilishi, qanaqangi yo'llar bilan sotib olinishi, sotilishi, go'sht holatiga qanaqa aylantirilishi, go'shtlarini sotilishi, sotib olinishi, ertangi kunda masalan dehqonlarimiz bizlardan masalan 1000 talab, 2000 talab kurka oladigan bo'lsa, qanaqadir shartnoma asosida biz kurka yem mahsulotlarini yetkazib bera olamiz va ertangi holatda kurkalarimiz 20 kilo, 25 kilo, 30 kilo holatiga xo'rozlari chiqadi, makonlar 15 kilo holatiga chiqadi. O'shanda ham biz qaytarib go'shtni sotib olamiz. Qanaqangi Daromad TV kanaliga qanaqadir Big 6 yo'nalishi bo'yicha qanaqadir savollaringiz bo'lsa, mana biz tayyormiz. Xo'p, ko'pchilikka yaxshi ma'lumotni berdingiz. Ya'ni bular misol uchun xarid qilgandan keyin realizatsiyasi qanday bo'ladi degan savolni ko'pchilik obunachilar berishardi. Ya'ni hozir mana to'g'ridan to'g'ri javobni berib o'tdingiz. Ya'ni realizatsiyasiga ham demak so'zdan kelib chiqqan holda yordam beriladi. Ya'ni yetilganlarni go'shtni misol uchun xaridor topib beradi yoki bo'lmasa o'zlaring ham xarid qilasizlar. Shundaymi tushunishimizda? Bitta no tomoni bor. Xo'p, bu klientlarimiz, ya'ni dehqonlarimiz, sotib oluvchilarimiz, xaridlarimiz savol berishadi. Xo'rozlari qanaqa, makonlar qanaqa vес oladi? Xo'rozlar 30 kilogacha, 20 kilodan 30 kilogacha. Mana video asosida aytib o'taman. Makonlar 10 kilodan 15 kilogacha vес yig'a oladi. Bu original jo'ja. Original jo'jalar, Big 6lar. Ana endi siz savol beryapsiz, realizatsiya, ya'ni sotilishi. Erta dehqonlar sotilishga, go'shtni sotishga qiynalmaydimi? Xo'p. Qachonki bizdan kurkani ratsion asosida chiqargan yemini sotib olib, yem asosida boqib, o'sha vesga yetkazdirsa, go'shtni sotib olamiz. Ya'ni dehqonlarimiz bor, yemini sotib olmaydi-da, har xilcha arzonlashtirilgan narsalar bilan boqib, go'shtdan qochishadi. Go'sht sifati yaxshi bo'lmaydi. Talabga javob bermaydi. Talabga javob bermaydi. O'shani hisobiga ko'pchilik dehqonlarimiz, ko'pchilik oluvchilarimiz aytadi, 30 kiloga chiqadi. 30 kiloga chiqadi, mana yemlarini olsin. Biz indeykaga, ya'ni kurkaga, Big 6ga ratsion asosida yem chiqartiramiz. Ko'pchilik baliq mahsulotlarini adxotlari bilan, qanaqadir adxotlar bilan boqadi-yu, bu narsa bo'lmaydi. Mana boqsin, yem asosida boqsin, o'sha natijaga erishadi albatta. Keyin yana bir masala obunachilar ko'p berishadi. Xo'roz makoni qanaqa foizda chiqadi bo'lardi? Faqat xo'rozini terib olsak bo'ladimi degan savollar bo'ladi. Shunga ham bir to'liqroq ma'lumot bersangiz, qiziq bo'lardi obunachilarga. Bizga asosan makonlarni olib qo'yganimiz yaxshiroq. Makonlarni olib qo'yganimiz yaxshiroq. Chunki
ertangi kunda masalan 11 kilolik, 10 kilolik bo'lgan holatda живой весida so'ysa, 6, 7, 8 kilolik vesida go'shtni olamiz. U tovarniy vid bo'ladi. Biz ertaga go'sht sotishga qiynalmaymiz. Dehqonlarga faqat xo'roz terib beradigan bo'lsak, ertaga ular sotishga qiynaladi. O'shaning uchun bizlar 50 ga 50 yoki 60 ga 40% aralashtirib sotib beramiz. Demak, qilib beramiz. Obunachilarga makon olishni tavsiya qilamiz. Makonni olishga tavsiya beramiz. Chunki ertaga makon go'shti 7-8 kilolik tovarniy holatda 20 kilolik go'shtga masalan aralashtirib sotgan taqdirda sotuv yaxshiroq bo'ladi. Yana bir savol. Xo'p, ko'pchilik obunachilar hali endi bunda tushunchalari bo'lmagan obunachilarimiz olib turib ko'paytirsak ham bo'ladimi degan savolni berishadi. Shunga qanaqa fikrdasiz? Xo'p. Fransiya davlati bu narsani qanaqadir o'zini maxsus yo'llari bor. Makonlarini sun'iy urug' bilan urug'lantirgan holatda tuxumini oladi. Olmaydi emas, oladi, ko'paytirsa bo'ladi. Tuxum qo'yib, 120 kundan keyin 120 kunlikdan keyin makonlar tuxum qo'yishni boshlaydi. 120 kunlikdan 120 kun, 140 kunlikdan keyin tuxum qo'yishni boshlaydi. Lekin u urug'langan bo'lmaydi u. U 180 kunlikdan keyin ham qiyinroq ochib chiqishi. Big 6ni makonlarini sun'iy urug'lantirish asosida tuxumini oladi, ochiradi, inkubatsiyonda ochiradi, boshqa qiladi. Lekin original Big 6 bo'lmaydi, qoni buziladi. Qanaqadir qoni buziladi. Chista Big 6 jo'jalari ochib chiqmaydi. Shuning uchun sizlar ham tuxumda bava keltirasizlar. Baribir o'shaning uchun ham original narsa, original, qoni toza. O'shaning uchun to'g'rima-to'g'ri biz Fransiya davlati bilan ishlaymiz. Tuxumini yoqqa olib kelamiz, import asosida olib kelamiz. Keyin yana bir savolimiz Big 6 va Bronza 708. Shularni farqi, keyin qaysi biri ko'proq obunachilarga tavsiya etiladi? Shularning ham bir ma'lumotini yoritib bersangiz. Xo'p, Big 6 jo'jalarimiz oq rangda, Bronza 708 jo'jalarimiz qora rangda. Xo'rozlari 2 kilo, 3 kilo ko'proq beradi Bronzaniki. Uni sorti topilishi qiyinroq. Big 6 ni jo'jalariga qaraganda qimmatroq yuradi jo'jalari. Tuxum ham topilishi qiyinroq. Asosan bu Bronza 708 Xorazm, Qoraqalpoq o'sha tomon nimalari tortadi ko'proq. Suyushadi. Chunki ularda damashni ko'proq boqadi, damashniga yotadi bu. Ertangi kunda masalan 30 kilo, 25 kilo bo'lgan Bronza 708 jo'jalarni quyoshga olib chiqib qo'ysangiz, xo'rozlar tovlanadi. Vidi bor, chiroyli. Big 6 faqat oppoq go'shtga, Bronza 708 ham go'shtga, lekin qora, rangi qora, uni tuxumi topilishi qiyin, noyobriq. Xo'p, keyin jo'jalarimizga misolcha xaridorlar chiqsa, dastlabki masalalari qanaqa bo'ladi? Qayerdan qayergacha qanday holatda bo'ladi? Keyin qo'shni davlatlarga chiqarib berishimiz. Misolcha bizda qo'shni davlatlardan Qirg'iziston, Tojikiston, har xil qo'shni davlatlar bizni kuzatishadi. Shularni misolcha qanday tavsiyalarni beramiz va qanaqa yetkazib bera olamiz? Xo'p. To'g'ri savol berdingiz. Hozirgi kunda O'zbekistonga masalan 5 ta nimanaqa chegara bo'ladi, qo'shni davlat bo'ladigan bo'lsa, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston. Asosan biz Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston bilan ishlaymiz hozirgi kunga. Turkmanistonlarga hali o'tkazdirganimiz yo'q, chunki ulardan bizga talab bo'lib turibdi-yu, kam. Yoqqa qanaqadir ruxsatnomalar, dokument, shu anaqalar bo'yicha sal muammo bo'lib turibdi. Tojikistonga, mana realniy videoda turib aytaman, Tojikistonga, Qirg'izistonga xudo xolasa avion cheksiz yetkazib beramiz. Tojikistonning Xo'jand shahrigacha, Qirg'izistonni biron bir manzil aytiladi, o'sha manzilgacha xudo xolasa yetkazib berishga harakat qilamiz. Tuxum, masalan, tuxum masalasi bo'yicha qo'shni davlatlarda so'raydi. Qozog'istondan so'rab turibdi, Tojikistondan so'rab turibdi. Tuxum qanaqa sotiladi va necha dona? Bizda tuxum donaga sotilmaydi. Eng kami 1000 ta, 2000 ta, 3000 tagacha sotiladi. Chunki u yoqdan Fransiyadan partiya keladi, 6000 ta, 7000 ta, 10000, 12000 ta keladi. Inkubatorga qo'yganda qanaqadir anaqa bo'lib qoladi, donaga sotsak. Soni kelmay, inkubatorga to'g'ri kelmay qoladi. O'shaning uchun 1000 ta, 2000 ta, 3000 ta mana shunaqa asosida sotiladi. Tuxumning narxlari masalan Tojikistonga bo'ladigan bo'lsa $4.50 sent, Qozog'istonga bo'ladigan bo'lsa $4.50 sent. Hozirgi kunda 50 kunlik va 60 kunligimiz tayyor jo'jalarimiz bor. 20-apreldan xudo xolasa 1 kunlik, 10 kunlik, 20 kunlik, 30 kunlik zakaz olamiz. Harbiy qismlar, военный частlar, qanaqadir tashkilotlar, prichleniya shunaqa savollar bo'ladi-da, pul o'tkazish, pul ko'chirish. Farqi yo'q. Prichleniyaga ham, naqd pulga ham, plastik kartaga ham ishlayveramiz. Harbiy qismlar bilan ham shartnoma asosida
jo'jalarni yetkazib bera olamiz. Yem mahsulotlarimiz bor. Big 6, ya'ni indeka, kurkaga ratsion asosida yem chiqartiramiz biz. Ya'ni broilerni yem emas, sifati mana deydi-yu, ko'pchilik obunachilarimiz, dehqonlarimiz so'raydi, yem ratsion asosida, yemiga xudo xolasa sifatli yemlar. Qo'shni davlatlarda dastlabki masalasini aytib o'tdi. Endi o'zimizda O'zbekistonda olib qaraydigan bo'lsak, har xil viloyatlardan chiqishi mumkin. Nechtagacha qilib bera olamiz? Olib borib berish xizmati. Nechtagacha bo'lsa, masalan, o'zlari kelib olib ketsa bo'ladi. Xo'p. Viloyatlarga dastlabki xizmati. Bizlar masalan dehqonlarda ko'p anaqa bo'lganda, tushmovchiliklar bo'lgan, tortishuvlar bo'lgan, 20 kunlik deb turib 16 kunlik, 17 kunlik jo'jalarni olib borib berganda dastlabkasi bilan bu narsalarni ko'rganmiz, bilganmiz, eshitganmiz. O'shaning uchun bizda unaqa narsa yo'q. 20 kunlikmi, 20 kunlik viloyatlarga 1000 ta dona bo'lsa, dastlabki besplatni olib borib beramiz. Xorazm, Qoraqalpoqdan boshqa hamma viloyatga 1000 ta dona bo'lsa, dastlabki besplatni olib borib beramiz. Xorazm, Qoraqalpog'istonga dastlabki besplatni bo'lish uchun kamida 2000-3000 ta bo'lishi kerak. Dastlabki besplatni olib borib beramiz. Keyin filiallar. Filiallar biz bilan ishlaydiganlar bor. Endi asosan biz bilan filial bo'lib ishlaganda bizdan olib borib sotadiganlar bor. Ular ham farq qiladi. Shuni aytib o'tsangiz. Xo'p. Masalan, Xorazmda bor, Surxondaryoda bor, Qashqadaryoda bor, Buxoroda bor, Farg'onada bor, Andijonda bor, Namanganda bor. Bu yoqqa olib borib 10 kungacha boqadi. Ular ham rasxod qiladi. Qanaqadir kommunal to'lovlar deysizmi, yemga rasxod qiladi, ishchi rasxod qiladi. Baribir ustiga o'zini mehnatini qo'yib, olamaymiz, ustuni narx qo'shiladi. Ertangi kunga borib bularni vesi 5-6 kiloga chiqqanda живой vesga sotiladi bular. Donaga sotilmaydi, живой vesga, ya'ni taroziga qo'yiladi. Tirik holatida sotiladi. Taroziga qo'yilganda 6 kilo chiqargan bo'lsa, 6 kiloni 35 mingga ko'paytiriladi. Chiqqan summa o'sha narxi bo'ladi. Hozirgi kunda mana ko'rib turganlaring, общий bizni seximizda, общий bizni firmamizda hozirgi kunda 10 mingdan oshiqroq bor. Ertangi kunda qanaqadir takliflar, go'sht holatiga tayyorlab berasizmi, go'shtga aylantirib berasizmi degan tadbirkorlarimiz bo'ladi, tashkilotlarimiz bo'ladi. Ertangi kunda bu narsadan biz cho'chimaymiz. Ob'yom katta. Go'sht yo'nalishida ham, jo'ja yo'nalishida ham, tuxum yo'nalishida ham ob'yomimiz katta. Qaysi tashkilot bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi davlat bo'lishidan qat'iy nazar, endi qaysi davlat devordim-u, endi ruxsatnomamiz bor, davlatlar bo'ladigan iloji boricha qo'shni davlatlar. Xudo xolasa go'sht bilan ham, jo'ja bilan ham, tuxum bilan ham ta'minlab bera olamiz. Yaxshi. Endi xudo xolasa, ya'ni bu YouTube kanalimizda Big 6 yo'nalishi bo'yicha faqat shu akamiz bilan hamkorlikda ishni davom ettiramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib turib, buyurtma berishingiz mumkin. Sizlarga taqdim etadigan videorolikimiz shulardan iborat edi. Barchalaringizga e'tiborlaringiz uchun rahmat. Qimmatli vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Daromad TVga omad. Humo parranda biznesini fermalari. Ya'ni mana ko'rishlar mumkin. Bo'sh anaqalar, fermalar. Mana bu yerda hammasida shu Big 6 kurkalari, jo'jalari parvarish qilinadi.